rasululloh alayhisalotu vassalomning ramazondagi o'zgarishlaridan yana biri u zot alayhissalotu vassalomning e'tikof o'tirishlari edi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom masjidda e'tikof o'tirardilar har ramazon o'z so'zlarida aytadilarki o'z hadislarida aytadilarki men ramazonning birinchi o'n kunligida ikkinchi o'n kunligida uchinchi o'n kunligida ham e'tikof o'tirdim va mana shu e'tikoflarni men qadr kechasini qidirdim keyin oxiri bildimki ramazonning oxirgi o'n kunligida ekan qadr kechasi va o'sha oxirgi o'n kunlikning tog' kechalarida ekan sizlar qadrni ana o'sha tog' kechalardan oxirgi o'n kunlikning tog kechalaridan qidiringlar dedilar u zot alayhissalotu vassalom e'tikof o'tirish uchun masjidga maxsus kapaga o'xshash e, bir alohida joy hozirlatar edilar va ana o'sha joyda o'tirib ibodatga mashg'ul bo'lar edilar hatto oxirgi o'n kunlikda ahillardan ajrab chiqib masjiddan uyga kirmasdan masjiddan chiqmasdan ibodat qilardilar boshlarini yuvish kerak bo'lganda ham uyga kirmasdan uy bilan masjid o'rtasidagi tuynuk bor edi o'sha tuynukdan boshlarini uyga tutib turardilar ichkarida onalarimiz rasuli akram alayhissalotu vassalomning boshlarini yuvib u zot alayhissalotu vassalomga parvarish qilishar edi va u zot yana ibodatda davom etar edilar